Buxorolik 15 yoshli bola onasi ustidan bolalar ombudsmaniga murojaat qilgan. Bolaning aytishi bo'yicha onasi unga uzoq vaqt davomida tazyiq o'tkazib kelgan. Shu sababli bola 2023 yildan buyon buvisining qaramog'ida yashab kelmoqda. Bu haqida bolalar ombudsmani xabar berdi. Bolaning aytishi bo'yicha uning otasi aliment majburiyatlarini o'z vaqtida bajarmaganligi uchun hozirda ozodlikdan mahrum qilingan bo'lib, shu sababli uning singlisi va o'zini onasi qaramog'iga berilishiga yo'l qo'ymaslik masalasida bizdan amaliy yordam so'ragan. Biz o'z o'rnimizda so'rov asosida ijtimoiy himoya milliy agentligiga murojaat qildik va agentlik tomonidan shu oilaning ijtimoiy vaziyati atroflicha o'rganildi. Xulosaga ko'ra, bolalar manfaatlarini onasi emas, buvisi ta'minlay olishi ma'lum qilingan. Shuning uchun bola va uning singlisiga buvisi rasmiy ravishda vasiyat belgilandi.